O'zbekiston ekologik harakati Toshkent shahar hududiy bo'linmasi tomonidan 2-Toshkent yuridik kollejida deputat va yoshlar mavzuida uchrashuv tashkil etildi. Tadbir tafsilotlari bilan muxbirimiz Sardor Qosimov. Tadbirda atrof tabiiy muhit muhofazasi sohasida yoshlarning ekologik madaniyatini oshirish, sog'lom turmush tarzini shakllantirishga va unga amal qilib yashash, tabiat omillari, ular bilan bog'liq qonuniyatlarni anglash jiddiy va mas'uliyatli vazifaligiga alohida ta'kidlandi. Mana shunday tadbirlarning o'tkazilishi biz yoshlar uchun juda muhim rol o'ynaydi deb hisoblayman. Nimagaki aynan mana shunday tadbirlar orqali bizning ongimizdagi bo'shliqlarni to'ldirish hamda atrof muhitga munosabatimizni erkin bildira olishimiz hamda undan oqilona foydalanishimizning tamoyillari belgilab qo'yiladi deb o'ylayman. Atrof tabiiy muhitni muhofaza qilish, aholining bu boradagi madaniyatini yuksaltirish, ekologik ta'lim tarbiya tizimlarini rivojlantirish, ko'ngilli yoshlar bilan ishlash, ekobog'lar tashkil qilishda nimalarga ahamiyat berish kerakligi, ona zaminimizni himoya qilishda kerakli bo'ladigan yo'l yo'riq va tavsiyalar berib o'tildi. Uchrashuvda mutaxassislar ishtirokchilarni qiziqtirgan mavzuga aloqador kerakli savollarga javoblar taqdim etishdi. Sardor Qosimov, Abdurahim Abdurhayev, O'zbekiston onlayn yoshlar informatsion dasturi uchun.